Yurtimizda maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tomonidan o'quvchilarda kasb hunar ko'nikmalarini shakllantirish maqsadida umumta'lim muassasalarida 1000 ta to'garak tashkil etish bo'yicha amaliy jarayonlar yo'lga qo'yilgan. Maktab o'quvchilarini kasbga yo'naltirish, ta'lim muassasalarida bepul to'garaklar faoliyatini yo'lga qo'yish bo'yicha zarur topshiriqlar O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 28 yanvardagi 2022-2026 yillarga mo'ljallangan Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi to'g'risidagi farmonida belgilangan edi. Bugun mamlakatimizning har bir maktablarida ana shu islohotlarning amaliy natijasini to'garaklar faoliyatidan bilishimiz mumkin. Har bir maktabda ota-onalar, mahalla, tegishli davlat va nodavlat tashkilotlarining ta'lim muassasalari bilan hamkorligini ta'minlash, ularning pedagogik, psixologik, tibbiy, ma'naviy, ma'rifiy jihatdan o'quvchi yoshlar ta'lim tarbiyasiga pedagogik yondashuvlarni qamrab oladi. Ayni vaqtda viloyatimiz ta'lim muassasalarida bahorgi ta'til bo'lishiga qaramasdan turli to'garaklar o'z faoliyatini davom ettirmoqda. Bugungi ko'rsatuvimiz davomida Navxor tumanidagi maktablarda tashkil etilgan to'garaklar o'quvchilarning mazkur yo'nalishdagi faoliyati haqida to'xtalamiz. Bugungi zamon bilan hamnafas yurtdoshlarimiz o'z farzandlarining kelajagiga, uning biror bir kasb yoki hunar egallashi uchun yaratilgan sharoit va imkoniyatlardan oqilona foydalanishmoqda. Ayni vaqtda tumandagi maktablarning barchasida fan to'garaklari, shuningdek kasb hunarga yo'naltiruvchi to'garaklar faoliyati davom etmoqda. Bugungi o'quvchilarga axborot kommunikatsiya texnologiyalari, IT injiniering, tarjimonlik kabi yo'nalishlar bo'yicha to'garaklar tashkil etishga ustuvorlik berilgan bo'lib, o'quvchilar qishloq sharoitida ham zamonaviy axborot texnologiyalaridan foydalangan holda kasb hunar sirlarini o'rganishayotgani quvonarli. Shuningdek, maktab o'quvchilarining hunarmandchilik, ta'lim va axborot texnologiyalari IT yo'nalishlardagi to'garaklarga ko'proq ishtirok etayotganiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Ayniqsa, kelajak kasb sifatida e'tirof etilib, yurtboshimiz tomonidan alohida e'tibor qaratilayotgani IT sohasiga yosh avlodning qiziqishlarini yanada orttirmoqda. 2024 yilda nomlanishi yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili bo'lganligi bizlarga yana ham bir masalan shijoat bag'ishladi, chunki biz o'sha ikkita rukunga ham to'rkilamiz, ham yoshlar, ham biznes to'riga ham to'rkilamiz. Biz bu yerdan Navxordan o'quv markazi ochishimizdan oldin yoshlarni o'rganib chiqdik, bir qator maktablarga borib o'rganib chiqdik. Bu yerda qiziqish juda ancha kuchliligi uchun shu yerda o'quv markazi tashkil qilishga qaror qildik. Maktab yoshidagi 2 sinfdagi bolalarga kompyuter soatxonaga o'rgatilyapti. Dasturlash tili hozir rivojlanib borayotgan soha bo'lganligi uchun u yosh tanlashi juda ham keng miqyosda. 50 nafardan oshdi o'quvchilar soni. IT sohasi o'zi kelajakda sohasi aylanib bu narsa. Bizning viloyatimizda bu narsa ayni rivojlanib kelyapti, chunki qaysi sohada daromad olish yaxshi bo'lsa, o'sha sohani rivojlanishi oson bo'ladi. Tuman markazida tashkil etilganiga ko'p bo'lmagan IT o'quv markazida bugun boshlang'ich ta'limga alohida e'tibor qaratilgan. To'garakdagi har bir o'quv jarayonlari o'quvchi yoshidan kelib chiqib, guruhlarga bo'lingan holda olib borilmoqda. Chunki shunday o'quvchilar bor, o'zi chindan qiziqishi, chindan intilishi bo'ladi. Unga qanaqadir bir narsani, vazifani bajarishi uning ustiga turib ishlatish shart emas. O'zi mustaqil o'rganib keladi-dagi, bergan topshiriqingizdan ham ortiqchani o'zi o'rganib, ustoz, mana bunaqa joyi bor ekan, deydi, bu narsa bizni quvontiradi. Dasturlash sohasini o'rganishda ishtiyoqi bor bo'lgan odam ikkita tilni bilsa juda ham bizga oson bo'ladi. Ingliz tili va rus tili. Hech bo'lmaganda ingliz tilini bilish talab qilinadi, chunki bu narsa bekorga aytilayotgani, yurtboshimizdan bekorga ta'kidlayotgani yo'q. Biz yoshlarga shunaqa imkoniyatlar berilyapti, bu imkoniyatdan oqilona foydalanishimiz kerak. Biz asosan o'quvchilarimiz kurs tugatgandan keyin chet til bilan onlayn ishlaydi. Onlayn ishlash jarayonida agar o'zi til biladigan bo'lsa, mustaqil ishlab biladi. U ya'ni kimgadir yordamga muhtoj bo'lmaydi. Avvalo o'zi uchun ham foyda. Hamma imkoniyatlarni qilib beryapti, endigi navbat o'sha berilayotgan sharoitga, imkoniyatga biz natija qaytarishimiz kerak. 5-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining 7-B sinf o'quvchisiman. IT sohasiga qiziqaman. Tumanimiz markazida ochilgan o'quv markazida bahorgi ta'til mobaynida men IT sohasi bo'yicha bilimlarimni boyitmoqchiman. Ancha narsalarni o'rganib oldim. Kompyuterda qanday ishlashni, qanday dasturlashni va kompyuterdan oqilona foydalanishni o'rganib oldim. Bu yerda IT sohasini o'zlashtirishimga maktabda olgan bilimlarim, ustozlarimizni yaxshi o'rgatgan o'gitlari qo'l kelyapti, chunki IT sohasida til bilish katta ahamiyatga ega.
O'quvchilarning bo'sh vaqtini to'g'ri va unumli tashkil etishda barkamol avlod bolalar maktablarining o'rni va ahamiyati katta. Ayni paytda bolalarning muayyan kasb-hunarga qiziqishini shakllantirishda ularning iste'dodi va qobiliyatini to'g'ri yo'naltirish muhim sanaladi. Bugungi kunda viloyatimizdagi shu kabi kasb-hunarga yo'naltirish muassasalarida qariyb 80 turdagi kasbiy, ijodiy, ma'rifiy, texnik to'garaklar o'quvchilarga kasb-hunar, badiiy ijodiyot, xorijiy tillar, zamonaviy texnologiyalar bo'yicha bilim berish olmoqda. Tumandagi Barkamol avlod bolalar maktabida ham ayni vaqtda to'garaklar o'quvchilar bilan gavjum. Navbahor tuman Barkamol avlod bolalar maktabida bahorgi ta'til vaqtiga qaramasdan o'quvchilarimiz gavjum. Bizni maktabimizda asosan maktabdan tashqari bo'lganligi sababli 760 nafar o'quvchimiz bor. 32 ta to'garak ochilgan turli xil yo'nalishlarda, 7 yo'nalishda mana shu to'garaklarimizdan tarmoq to'garaklardan 15 ta maktabda va bitta mahallada tashkil etilgan o'quvchilarni bo'sh vaqtlarini mazmunli, maroqli o'tkazish maqsadida mana shu maktabga tayyorlov guruhimiz bor, oliy ta'lim guruhi bor. Bundan tashqari to'qish yo'nalishi, tikish bichish, IT yo'nalishlari bor. Til o'rganadi o'quvchilarimiz, ingliz tili, rus tili to'garaklari ish faoliyati olib bormoqda. Ular o'sha kasbni o'rganib, kelajakda ular o'sha maktabni bitirgunga qadar ham ta'limni, ham kasbni o'rganib, o'zlari bitta kasbni mukammal egasi bo'lib chiqishlarida ko'maklashib kelamiz. Birgina to'quvchilik to'garagining o'zida yoshlar ayni vaqtda to'qishning 30 ga yaqin turlarini o'rganayotganliklari, bundan tashqari maktab yoshida yo'q hunar ortidan daromad topishga yaratilgan imkoniyatdan oqilona foydalanayotganliklari e'tirofga sazovor. O'quvchilarni biz doimiy to'garaklarga jalb qilish maqsadida har doim targ'ibot ishlarini olib boramiz. Bu yerda o'quvchilar bo'sh vaqtlarini juda ham mazmunli o'tkazishadi. Undan tashqari uyiga o'zlariga foyda keltirishadi. 40 nafar o'quvchim bor. Ularni guruhlarga ajratgan holda biz to'garaklarni tashkil qilganmiz. Mavsumga mos to'qishlarni qilishi mumkin. Qalpoqchalar, paypoqchalar, sharf har xil buyumlarni to'qib o'rganishadi. Bundan tashqari kashtachilik sirlarini ham o'rgatib boraman ularga. Munchoqli bezak sirlarini o'rgatib boraman. Bari bir-biriga uyg'unlashgan holda bular har xil hunarlarni shu yerda biz o'quvchilarga o'rgatib boramiz. Bir o'quvchi 2-3 oyda bemalol o'rganib olishi mumkin. Hozirgi kunda to'qish hunari yana ham rivojlanib bormoqda. O'quvchilar o'sha oldingi to'qish sirlarini o'rganib, unga zamonaviy urg'u berib, ko'plab qo'l ishlari yaratmoqdalar. Yilni boshidan beri kelaman. Mening ustozim Dilorom ustoz. Bu ko'p narsalarni bizga o'rgatmoqdalar. Bu yerda juda ko'p do'stlar, dugonalar orttirdim. O'qishimga hech qanday xalaq bermayapti. Men kelajakda juda ko'p bunday to'qish usullarini o'rganmoqchiman. Hunar egasi bo'lmoqchiman. Hozirgi mavzuyimiz lolalar va atirgullarni to'qish. Men lola to'qishni tugatgan edim. Shu sabab menimcha to'qiyapman. Bu yerda qalpoqchalar, shapkachalarni ham to'qishni tugatib bo'lganman. Bu yerda maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qatnamayotgan 4 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalar ham maktabga tayyorlov to'garaklariga qamrab olingan. Ularga mahoratli pedagoglar turli yo'nalishlarda mashg'ulotlar tashkil etib, boshlang'ich sinfga borishga tayyorlanmoqda. Keling, yaxshisi jarayonlar to'g'risida 7 yoshli to'garak a'zosi Shahzoda Qo'ldoshovadan eshitsak. Men ustozimni matematikani, ona tilini, misol masalalarni o'rgandim. Ustozim menga yaxshi o'qi, katta bo'lsang bilimdon bo'l, aqlli bo'l dedi. Men bu yerga kelib mental arifmetikani, jismoniy tarbiyani, qiziqarli o'yinlarni, kiymacha yasashni, keyin bosh qotirma ana taxlashni o'rganib oldim ustozimdan. Birinchi yasagan buyumimni onamga berdim. Onajonim xursand bo'ldi. Men onajonimga 8-chi martga tabriknoma yozdim. Bir qo'lida abishek tebratgan mehr osmon mening onamning dunyoni bir qo'lda tebratgan o'xshashi yo'q mening onamning chakkasiga rayhonlar taqqan havas bilan barchaga boqqan so'zlashlar hammaga yoqqan o'xshashi yo'q mening onamning maqsadimiz bolajonlarni 5 yoshli 6 yoshli bolajonlarni ranglarni har bitta maketni ya'ni maishiy xizmatmi yoki masalan samolyotmi boshqami kemalarning maketini yasashni o'rgatamiz. Bunda
unda bolajonlar o'shani qaysi mexanizmda ekanini, o'sha yasash mobaynida, chizish mobaynida ranglarni farqlab oladi. Dam olish daqiqasida bolajonlarimizning yoshiga qarab, ularga turli xil o'yinlar o'rgatamiz. O'yinlarimiz qanday bo'lishi mumkin? Masalan, bizning uyimiz aqlni charxlaydigan. Kim ko'p she'r biladi yoki matematik savollar, sonlarni aytamiz. Hozirgi bolajonlar juda ham qiziquvchan, intiluvchan. Har bir narsani olsa, o'rgatsangiz, zehn bilan, sizga e'tibor bilan o'rganadi. Shuning uchun ularga yana rus tilida, ingliz tilida turli xil so'zlarni, mevalarni, kerak kundalik hayotimizda kerakli so'zlarni o'rgatamiz. Hozirgi bahorgi ta'tilimizda bizlar shashkani o'rgatishga harakat qilyapman. Bunda bolajonlar o'sha bir haftalik ta'tilda ham shashkani ozmuncha bo'lsa ham birinchi ko'nikmani bizada hosil qiladi. Bolajonga uyishi beramiz. Shuni bajarib kelishing kerak. Yoki shu ranglardan nimandir o'rganib kelishing kerak. So'zlar beramiz. Maketchani bida yasadikmi? Uyda o'zing mustaqil yasaysan deb o'shani uyishi beramiz. Bunda biza o'sha bolani bo'sh vaqt qoldirmaymiz. Bundan tashqari tumanning chekka mahallalarida ham Barkamol avlod maktabining filiallari tashkil qilingan bo'lib, o'quvchilarning ortiqcha ovoragarchiliklari oldi olinmoqda. Xususan tumanning Mirzo Ulug'bek mahallasi binosida mahalla yoshlari hamda 9-maktab o'quvchi qizlari uchun chevarchilik to'garagi o'z faoliyatini yuritmoqda. Bu maktabdan bo'sh vaqtlarimda tikish bilan shug'ullanaman. Kelajakda albatta tikuvchi bo'lib, dizayner bo'lamiz. Mahallada to'garaklarni ochib berdi. Masalan, yo'l ko'ra xarajat qilib, Barkamolga boryapmiz. Mahallaning o'zida tikish to'garak liboslar dizayni bilan shug'ullanishni yaxshi ko'raman. Liboslarni chiqaramiz, chizib, chizgan liboslarimizni tikishga harakat qilamiz. Milliylik va zamonaviy liboslarni uyg'unlashtirib, chiroyli qilib chiqarish bu mening maqsadim. Bu to'garagimizga 40 dan oshiq o'quvchi yoshlarimiz qatnashib kelishmoqda. O'quvchilarimizni ota-bobolarimiz, momolarimiz merosini o'rganish va ularni rivojlantirish maqsadida turli xil liboslarni yaratish, tikishni o'rganish uchun keng imkoniyatlar yaratilgan. Biz mahallamiz bilan hamkorlikda o'quvchi yoshlarimizni tanlovlarga olib borish uchun tayyorlab boramiz. To'garagimizda 4 ta guruhdan iborat bo'lib, o'quvchilarimizni 8 ta 10 tadan guruhimizga chaqiramiz va guruhimizda har bir o'quvchini yoshga mo'ljallab mahallamiz yoshlarini o'rgatib boramiz. Liboslarimizni yaratishni, ularni chizishni, eng avvalo andoza olishni, tikish bichishni o'rgatish uchun keng imkoniyatlar yaratilgan. Prezidentimiz aytganlaridek, 2 til va 1 hunarni egallashi uchun kerak bo'lgan to'garaklarimizda o'quvchi yoshlarimizni kelajakda o'z maqsadlarini oldinga qo'yib, hunarlarini chuqur egallashlari uchun keng imkoniyatlar yaratib borilmoqda. Xuddi shunday to'garaklardan yana biri Uchtut mahallasida joylashgan. 10-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida tashkil etilgan. Bu yerda ham o'quvchi qizlar tikish bichish sirlarini o'rganishlari uchun zarur jihozlar hozirlangan bo'lib, ular mahoratli ustozlardan kasb sirlarini o'rganib, ham nazariy ham amaliy ko'nikmalarga ega bo'lishmoqda. Biza shu maktabimizda darslarimizdan tashqari o'zimiz qiziqqan sohamizga qatnashamiz. Shu qiz bolaga men hunar ham oz deyishadi-ku. O'zimga kiyim tikishni o'rganaman. Haftada 3 marta to'garagimiz bo'ladi. Darsdan tashqari bo'ladi. Darsimizga xalaqit bermaydi. Bo'sh vaqtimizda kelib shug'ullanamiz. Shuningdek, mazkur ta'lim muassasasida o'quvchilarning tabiat bilan oshno bo'lishlarida ham zarur imkoniyatlar yaratilgan. Ta'til vaqti bo'lishiga qaramay, o'quvchilar jonli tabiat burchagida o'z sevimli mashg'ulotlar bilan band. Qolaversa, joriy yildan boshlab o'quvchilar 2-chi xorijiy til bo'yicha ham to'garaklarga jalb qilingan. Bizga 2-chi xorijiy til sifatida fransuz tili hozir o'tilmoqda. 3-chi chorakdan boshlab biz bu tilga juda ham katta qiziqish bilan, hayajon bilan boshladik va bu bizdagi o'rganishimizga bo'lgan qiziqishimizni ortishiga juda ham katta turtki bo'ldi. Har xil tillarni o'rganishimizga, dunyo ko'rishimizga katta imkoniyatlar yaratib beryaptilar. Mana shu fransuz tili qo'shilganidan biza hammamiz juda ham xursandmiz. Fransuz tili bilan ingliz tilida o'xshash jihatlar juda ham ko'p. Masalan, ingliz tilida yozilgan yozuvda fransuz tilida ham xuddi shunday yoziladi, lekin ikkalasini farqi shundaki,
İkkalasi o'qilishi boshqacha. Biz mana shu narsaga juda ham katta e'tibor beramiz. Masalan, ingliz tilida yosh degan so'z age deb aytiladi, fransuz tilida esa âge deb aytiladi. İkkalasining yozilishi bir xil, lekin o'qilishi har xil. Mana shu narsa bizga juda ham bir qiziqishimizga, bir o'rganishni xohlashimizga juda ham samarasi bo'ldi. Yurtimizda xorijiy til fani o'qituvchilarining malaka va tajribalariga qarab imtiyozlar belgilanganligi va ularga yaratib berilayotgan sharoit va imkoniyatlar eng chekka qishloqlarda ham moddiy texnik bazaning mustahkamlanganligi pedagoglarning yanada faol bo'lishiga xizmat qilmoqda. Prezidentimizning farmoniga muvofiq maktablarda ikkinchi xorijiy til va bitta kasbni o'rgatish joriy etildi. Xususan, men tumanimizdagi 10-chi maktabda ham 7 sinflardan boshlab 3-chi chorakda fransuz tili darsini o'ta boshladik. Ayniqsa o'quvchilarning qiziqishlari menga juda katta dalda bo'ldi. Hozirgi kunga kelib, bahorgi ta'til bo'lishiga qaramasdan o'quvchilar o'zlari qiziqib, mana to'garaklar tashkil qilib, mana shu yerda fransuz tilini yana chuqurroq o'rganishga harakat qilishyapti. Darslarda har xil metodlardan foydalanishga bu menga qandaydir turtki beryapti. O'zim haqimda gapiradigan bo'lsak, vatanimizda yaratib berilgan hamma imkoniyatlardan foydalangan holda S1 darajani oldim va bu mening o'zimni oylik maoshimga ham 50% ustama berishi katta bir yangilik bo'ldi. Mana bahorgi ta'til bo'lishiga qaramasdan o'quvchilarga bepul tarzda to'garaklar tashkil qildik. O'quvchilarning qiziqishlarini ko'rib, o'zimni ham juda ham ilhomlanib, mana shu darsga doimiy ravishda men o'quvchilar bilan birgalikda chet tilini, xorijiy tillarni o'rganishni davom ettirmoqdamiz. Biz bilamizki, til o'rganish doimiy izlanishni talab qiladi, ayniqsa chet tillarini ona tilimiz bilan va ikkita xorijiy til bo'layotgan bo'lsa, ikkalasini ham solishtirib o'rganish o'quvchilarda bilimlarni oshirishga juda ham turtki bo'ladi. Chunki grammatik jihatdan, leksik jihatdan hozir men bitta so'zni o'quvchilarga o'rgatmoqchi bo'lsam, ular bizani ingliz tilimizda shunaqa, bizani birinchi tilimizda shunaqa yoki ona tilimizda bunaqa tarjimasi degan narsalar bilan birgalikda uyg'unlashib olib boryapti. Bu juda ham yaxshi natija beryapti o'quvchilarga. Ha, bugun maktab o'quvchilarining zamonaviy bilim egasi, kasb mutaxassisi bo'lib yetishi uchun yaratilayotgan bu imtiyoz va imkoniyatlar kelajakda o'z natijasini berishi tayin. Maktabning boshlang'ich poydevori sanalgan maktabgacha ta'lim ham bu jarayonda o'ta muhim sanaladi. Shu bois hududdagi davlat maktabgacha ta'lim muassasasida maktabgacha tayyorlov guruhlarida olib borilayotgan ishlar bilan ham tanishdik. Markazlarimizda bolajonlar o'zlarini kasbga yo'naltiradi, kasbga bo'lgan qiziqishlarini oshiradi. Bolajonlar kelajakda o'zlarini kasb egallashlari uchun turtki bo'ladi. Didaktik o'yinlardan foydalanamiz, ko'rgazmali qurollardan foydalanamiz. Keyin axborot texnologiyalari aktidan foydalangan holda bolajonlarga mashg'ulot olib boramiz. Mashg'ulotlarimiz 5 ta markaz asosida olib boriladi. Birinchi markazimiz qurish yasash va matematika markazi, ikkinchisi sujetli rolni sahnalashtirish markazi, til va nutq markazida esa bolajonlarning nutqi ravon bo'ladi. Gapirishlari, ohanglari, muloqoti, tili ravon bo'ladi. Bolajonlar har tomonlama mukammal bo'lib tarbiyalanadi. Fan va tabiat markazida esa bolajonlarimiz atrof olamda bo'layotgan voqealarni, tabiatdagi o'zgarishlarni, fasllarni, oylarni bolajonlarimiz bilib olishadi. San'at markazida esa bolajonlarimiz o'zlarini tasavvurini ishga solgan holda bolajonlarimiz rasmni biz mana hozir ninachini chizyapmizmi? Demak, ninachi qanday? Uni biz rasmni ko'rsatganimizda ham ninachi qanday? Yerda yuradimi? Yo uchadimi? Bola o'zi tasavvur qilib chizish kerak. Bunda ham bolajonlarimiz tili ravon bo'ladi, ham qo'l motorikasi, qo'lini o'zini san'atga bo'lgan qiziqishi oshadi. Erta maktabga chiqqanda ham bolajonlarimiz qiynalmaydi. O'sha o'tirish tartibini, gapirish odobini, yurish turishi, kiyinish odobi, muloqoti, etika, estetika bolajonlarimiz shu maktabgacha ta'limdan maktabga bemalol tayyor bo'lib chiqadi. Bolalikdan hunar o'rganish, yaratgan mahsuloti va mehnati bilan insonlarga naf keltirish xalqimizning milliy qadriyatiga aylangan. Hunar turlari asrlar davomida kengayib, yangi yo'nalishlar va maktablar bilan boyib borgan. Yoshlarning hayotga yangicha yondashuvi, zamonaviy fikrlari, innovatsion g'oyalari shakllanishida ularni amalda tatbiq etishga ko'mak berayotgan loyihalarning
o'rni bo'lakcha. Bugungi yosh avlod ertangi kun kelajak bunyodkorlari bo'lar ekan, ularning ta'lim va tarbiyasida, hunar sirlarini o'rganishida nafaqat bilim maskani, balki oilasi, yurtga daxldorlik hissi bilan yashayotgan har bir inson mas'uldir.